San'atkorlarni qiyin vaziyatlar qurshovida qoldirishni ustasi farang bo'lgan Yondiradi, kuldiradi dasturi ijodkorlari yangi yilni yangicha shukuh ila qarshi olmoqchi. Telpak pastga tushadi bu. Grim qilib kelish kerak. Ogohlik davr talabi ekanligini qahramon ongiga chuqur singdirib kelayotgan bu ijodkorlar endilikda ularni sirli studiyaning aziz mehmoniga aylantirib, ushbu sirdan voqif etishga chorlaydi. Yondiradi kuldiradi dasturining aynan bayramona soni. Dastur davomida kutilmagan vaziyatlar ketma-ketligiga ham guvoh bo'lasiz. Dasturning yangi yil sonini biz bilan qarshi olishni istasangiz, NTT oilaviy kanalni oilaviy tomosha qiling. Yangi yilingiz bilan! NTT telekanalida Yangi yil bayrami. Bosh homiy Pepsi. Pepsi bilan har kuni bayram. Axborot hamkori Darakchi gazetasi. Yangi yilda biz bilan bo'ling.